Assalomu alaykum, YouTube ahli, barcha turdagi avtomobillarga super mega chegirmalarimiz davom etmoqda. Ya'ni propan установка ga 12 avtomobiliga hozirgi vaqtga metanni yechib, propan qilib beryapmiz. Bu tomonda Cobalt avtomobiliga установка propan, bunisiga ham Namangandan Cobaltimizga ham propan, Captiva 2.4 motoriga ideal holatda propan установка, Tracker avtomobiliga ham, Captiva 3 lik motoriga ham. Xo'p, kilometrajni aytib o'tadigan bo'lsak, Tracker avtomobilimiz o'rtacha propanda 400-450 kilometr, 500 gacha beradi. Bu 2.4 Captiva avtomobilimiz esa, qaytarib o'tamiz, YouTube ahli, bemalol siz bu avtomobilda 500 kilometr yurishingiz mumkin. Bu chunki kichkina motor bo'lgani uchun. Endi 3lik motor bo'lgani uchun endi bunda 280-300 пробег berishi mumkin. Har qanday turdagi avtomobillarga super mega chegirma narxida propan va metanlarni 24 ga 7 o'z obunachilarimiz uchun taklif qilib qolamiz. Obuna bo'lishni unutmang, eng kamida videoni скриншот qilib olishni ham unutmang. Har qanday turdagi avtomobillarga, propanlarga скидка e'lon qilganmiz. Shoshilib qoladigan joyi, vaqtlarimiz chegaralangan. 24 ga 7. Sirdaryo metan gaz.